G'arb Tolibonlarning yangi hukumatidan norozi. Mamlakatda namoyishlar taqiqlandi. Afg'onistondan so'nggi xabarlar. Toliblar 7-sentyabr kuni mamlakatni boshqarish kerak bo'lgan yangi hukumat a'zolarini e'lon qildi. Harakat rasmiysi bu tarkib vaqtincha ekanini aytib, doimiy hukumatda boshqa kuchlar vakillari ham kirishi mumkinligini istisno etmadi. Jahon hamjamiyati Afg'onistonning yangi hukumat muvaffaqiyati tarkibiga ommaviy qotillikda ayblangan shaxslar ham kirgandan tashvishda. Yangi hukumatni boshqaruvchi Mulla Muhammad Hasan Oxund BMT sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan. Ichki ishlar vazifasini vaqtincha bajaruvchi etib tayinlangan Sirojiddin Haqqoniy esa FQB tomonidan amerikalik harbiylarga qilingan hujumlar uchun qidiruvga berilgan. Afg'oniston Milliy qarshilik harakati fronti jahon hamjamiyatini yangi kabinetning legimentligini tan olmaslikka chaqirdi. Qarshilik harakati vakili Tolibon rahbariyatining barcha a'zolari qonunga xilof ishlar qilib kelishgani haqida gapirgan. Toliblar xalqaro koalitsiya kuchlari chiqib ketishi ortidan Afg'onistonda hokimiyatni qo'lga oldi. Ular bu safargi boshqaruv ularning 1996-2001 yillardagi boshqaruvdan butkul farq qilishiga ishontirishdi. Hokimiyat organlarida ayollar ham bo'lishi ularning huquqlariga rioya etilishi, g'arb kuchlari bilan hamkorlik qilgan afg'onlardan o'ch olinmasligi va'da qilindi. Ammo yangi hukumat tarkibida birorta ayol kishi o'rni olmadi. Hukumatning 33 nafar a'zosidan 30 nafari pushtunlar. Qolaversa, toliblarning umummilliy amnistiya to'g'risidagi va'dalariga qaramay, turli hududlardan xorijlik harbiylarga yordam ko'rsatgan afg'onlardan shafqatsiz qasos olinayotganligi haqida ko'plab xabarlar kelib turibdi. Mamlakatni tark etishga ulgurgan afg'onlar esa o'z yaqinlari hayoti uchun xavotirda yashamoqdalar. AQSh va Yevropa ittifoqi reaksiyasi. Biz yangi hukumatda faqat Taliban a'zolari va ularning ittifoqchilari qayd etilganligini ko'rdik. Ro'yxatda birorta ayol kishi yo'q. Shuningdek, u yerdagilarning ayrimlari eski ro'yxatdagi odamlar ekanidan xavotirdamiz, deyiladi Davlat departament bayonotida. Washington yangi afg'on hukumatini so'zlariga qarab emas, amallariga qarab baholashini, toliblardan avval berilgan va'dalarini bajarish, xususan Afg'onistonda qolayotgan amerikaliklar va kerakli hujjatlarga ega afg'onlar qarshiliksiz chiqib ketishini ta'minlash hamda boshqa mamlakatlarga xavf soluvchi terrorchilik harakatlarining oldini olish talab etilishini ma'lum qildi. Biz ro'y berayotgan voqealarni diqqat bilan kuzatib boramiz, deyiladi Davlat departamenti bayonotida. Yevroittifoq afg'on hukumati inklyuziv emasligi va tor doiradagi guruh manfaatlarini ifodalashini qayd etgan. Yevropa ittifoqidagilar toliblar o'z va'dalarini buzishganligini ta'kidlashgan. Bu so'nggi haftalar mobaynida toliblar va'da qilib kelgan biz ko'rishni istagan Afg'onistonning boy etnik va diniy xilma-xilligini ifodalaydigan inklyuziv hukumat emasligini bilish uchun nomlar ro'yxatiga bir nazar tashlashning o'zi kifoya qiladi, degan Yevropa ittifoqi vakili. Shu kunlarda toliblar oliy rahbariyat tomonidan yangi hukumatga faoliyatni olib borishda shariat qonunlariga tayanish bo'yicha ko'rsatma bergan haqida ma'lum qilgandi. Harakat boshqa davlatlar bilan mustahkam va sog'lom aloqalar o'rnatishdan minnatdor va islom qonunlari hamda mamlakat qadriyatlariga zid bo'lmasa, xalqaro shartnomalar bajarishga tayyor, deyiladi Tolibon bayonotida. Vaqtincha hukumat rahbari etib tayinlangan Mulla Muhammad Hasan Oxund toliblar 1996-2001 yillardagi birinchi boshqaruvchi davrda tashqi ishlar vaziri vazifasini bajargan. U Tolibonda muhim figuralardan sanalgan. Harbiy sohada yiroq bo'lsa-da, diniy masalalarda ta'sirchan shaxs bo'lib kelgan. Uning hukumat rahbarligiga tayinlanishini ko'pchilik Tolibon ichidagi mo'tadil va konservator kuchlar o'rtasidagi ziddiyatni so'ndirish maqsadida qilingan o'ziga xos murosa yo'li deb qabul qilmoqda. Ichki ishlar vaziri lavozimini egallagan Sirojiddin Haqqoniy harbiylashgan qanoatga mansub bo'lib, jangovar guruhlarda tarkib topgan Haqqoniy tarmog'i yetakchisi hisoblanadi. U Afg'onistonda sodir etilgan eng qonli teraktlarning tashkilotchisi. Xususan Kobulda 2017 yilda amalga oshirilgan va 150 dan ortiq kishini hayotdan olib ketgan portlashlar ortida turgan. Tolibondan farqli o'laroq, Haqqoniy Al-Qoida bilan yaqin aloqalari tufayli AQSh tomonidan terrorchi tashkilotlar sifatida tan olingan.
FQB Sirojiddin Haqqoniyni 2008 yılda Amerikalıklar o'limiga sabab bo'lgan mehmonxonadagi portlash uchun, shuningdek Amerikalik harbiylarning avtokolonlariga uyushtirilgan hujumlarda aybdor deb topib, uning boshi uchun 5 million dollar miqdorida mukofot belgilangan. Ayollar namoyishi va jurnalistlarning qo'lga olinishi. Chorshanba kuni Kobulda, shuningdek mamlakat shimoli-sharqida Faizobod shahrida ayollar namoyishi o'tkazish uchun ko'chalarga chiqishdi. Kobuldagi Pulisurh tumanida o'nlab ayollar, ayollarsiz hukumat muvaffaqiyatsizlikka mahkum shiori bilan norozilik bildirishdi. Hukumat tarkibi e'lon qilindi va u yerda ayollar yo'q. Aksiyani yoritish uchun kelgan yana bir necha jurnalist politsiya mahkamalariga olib ketildi, deyiladi ijtimoiy tarmoqqa joylangan yana bir videorolikda. Xabar qilinishicha, ikki aksiya ham toliblar tomonidan zudlik bilan tarqatib yuborilgan. Kobulda namoyishchilarga nisbatan kuch ishlatilgan. Afg'onistondagi bir qancha nashrlar o'z xodimlari Pokiston elchixonasi oldidagi namoyishlarni yoritish chog'ida qo'lga olinib, kaltaklanganlar haqida xabar berdi. Tolo News telekanali operatori faoliyatiga ham qarshilik ko'rsatilib, uning o'zi kaltaklangan. Chorshanba kuni kechga yaqin Etletros gazetasining 5 nafar jurnalisti qo'lga olinganligi ma'lum bo'ldi. Ular 7-sentyabr kuni hukumat tarkibi e'lon qilinishiga bir necha soat vaqt qolganida olib ketilgan. Buning sababi hozircha noma'lum. Gazeta bosh muharriri Zaki Daryabi seshanba kuni miting vaqtida jurnalistlar zo'ravonlikka uchragani haqida ma'lum qilgan. So'nggi xabarlarga ko'ra, toliblar mamlakatda namoyishlar o'tkazishni taqiqladi. Afg'oniston Times nashri xabar berishicha, bu borada farmoyish hukumat tomonidan tegishli qonunlar tasdiqlanmaguncha o'z kuchida qoladi. Afg'onistondagi umumiy vaziyat. Amerikalik harbiylar olib ketilishi ortidan Kobuldagi hukumat mag'lubiyatga uchragach, Afg'onistonda amalda siyosiy tizimlar ishlamay qoldi. Fuqarolar himoyasiz mamlakatda yana chuqur iqtisodiy va gumanitar inqirozga uchradi. Tolibon mamlakatni qanday boshqarmoqchi? Guruh yetakchilari xalqaro miqyosda tan olinishga erisha oladimi? Va Afg'oniston aholisini qanday kelajak kutmoqda? Bu savollar javobi hamon mavhum. Mushakbozliklar, tabriklar, osongina paydar-pay o'q uzish. Tolibon jangarlari amerikaliklarning Afg'onistondagi 20 yillik mavjudligi yakunlanishini shunday nishonlashdi. Ammo mamlakat aholisining aksar qismi 31 avgust kuni Afg'onistondan ketish yo'li ular uchun yopilgani, kelajak esa butkul mavhumligini chuqur anglab yetishdi. Quroqchilik, ochlik, koronavirus, ishsizlik, tirikchilik va malakali tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyatlari chegaralangani, ta'qibdan qo'rquv ortgani bu bugungi Afg'oniston realligidir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, mamlakat aholisining har 10dan 1 boshpanasini yo'qotgan. 3dan 1 yana qancha ovqatlanishlarini bilmaydi. 5 yoshgacha bo'lgan bolalarning yarimidan ortig'i to'yib ovqatlanmaslikdan aziyat chekmoqda. Mamlakatdagi oziq-ovqat zaxiralari shu oy oxirigacha tugab bitishi mumkin. Kobul va boshqa katta shaharlarda aholi har kuni bankdan naqd pul yechib olish umidida uzundan-uzun navbatlarda turibdi. Hozirda go'yoki barcha xotirjamlik tasavvur uyg'onadi. Ammo ko'plab yoshlar shu jumladan men ham oldindan bizni nimalar kutayotganini bilmaymiz, deydi BBC rus xizmati muxbiri bilan suhbatda Kobulda yashovchi Nisan. Nisan 26 yoshda. U kompyuter muhandisligiga o'qigan. U Kobul aeroportida qayoqdadir uchib ketishi umidida to'plangan minglab afg'onlarni andoh bilan kuzatadi. Hozir hech qanday samolyotlar va hech qanday reys yo'q. Bugun barcha erkin hayotni orzu qilmoqda, ammo hech kim oldinda nima bo'lishini bilmaydi, deydi u. Mamlakat hududida IShID ta'siridagi jangarlar faoliyati va Tolibonlarning Al-Qoida bilan aloqalari tufayli ko'pchilik afg'on yana 20 yil oldin bo'lgan kabi xalqaro terrorizm o'chog'iga aylanish mumkinligidan cho'chimoqda.